Albercan Marat. Tajribali hakem Temur Toxtasinov boshqarib boradi. Qizib olishadi. Hakemga jamoasi Islom Toxtaxo'jayev sardi. Markaziy himoyachi ularda ishlaydi. Umidjon Rahimjonov zaxira hakami, var hakami. Bosh hakam ruxsat berdi. Qosimov to'pni ortga qoldirmoqda. Ilyosov dastlabki pasni amalga oshiradi. O'ktamov ham tayyorgarlik ko'rmoqda. O'ktamovdan zarba yaqin burchakka. Rahiro o'zi yaqinlashyapti. Chapda Gadoyev, Gadoyevdan jarima maydoniga cross bosh bilan zarba. Qanot yarim himoyachilari o'z joylarini almashtirishganligini ko'ryapmiz. Hozir Xurshid G'iyosov to'p bilan jarima maydonida pas. Abdurrazzoqov yana kerak. Yana Qosimovning shogirdlari Mirjalol Qosimov. Bunday nuqtalardan qanday zarbalarni amalga oshirar edi maydon egalari. Rustamovda yaxshi imkoniyat bo'ldi, noaniq zarba. Nodirbek Abdurrazzoqov juda noaniq zarba yo'ladi jarima maydonida. Hozir Abdurrazzoqov zarba, gol! Brunol Nodirbek Abdurrazzoqov bu gal o qadar kuchli bo'lmagan zarba bilan hisobni ochmoqda. Burchakka to'pni yo'lladi Abdurrazzoqov va OKMKni hisobda oldinga olib chiqdi. Markazdan yorib kirishdi. Olimpik vakillari, himoyachilar esa himoyada yana xatoga yo'l qo'yishmoqda. Qarang, markaziy himoyada juda katta bo'shliq. Dati assist muallifi Kledi qabul qildi va darhol yetkazdi. Markazdan zo'r tashkil etilgan hujum va munosib yakun. Darvozabon qutqara olmadi Shukron Yo'ldosh. Gadoyev, Ahmadaliyev yaxshi o'ynadi. Abdurrazzoqov yuqoridan bosh bilan zarba. Avazbek Olmasaliyev ikkinchi qavatda to'pni yutib oldi. Sentoku Arahiro qaytardi to'pni jarima maydoniga. Oybek Rustamov, Abdurrazzoqov zarba! Islom Toxtaxo'jayev. Yaniqlik yetishmadi. Bizga Datsina namoyish etishdi. Zarbani Toxtaxo'jayev berdi. To'singa ham tegibdi to'p. Qayd etilardi. Yana noaniqlik. To'pni yetkazib berishda va bo'ldi. Bosh hakam Temurbek Toxtasinov birinchi hisobni tenglashtirishga va o'yinda g'alabani saqlab qolishga intiladi. Qadrli do'stlar, hozircha tanaffus. Ularga ustunlik taqdim etmoqda. Ikkinchi taymni Olimpik boshlab bermoqda. Dastlabki daqiqa yana oldinga yuqoridan to'p yetkazilmoqda. İkinci bo'limda albatta mezbonlar ayta olmaymiz. Abduxoliqov, Alloxo'jayev, Abdullajonov, Sunnatilla o'zi kiradimi jarima maydoniga, pas bilan hujumni davom ettirmoqda. Alloxo'jayev zarba, gol! Hisob tenglashmoqda. Farrux Muxtorov uchrashuvda raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Olimpikni o'yinga qaytaryapti va haqiqatdan OKMK o'yinida pasayish kuzatildi. Jazolanmoqda buning uchun jamoa. O'yindan tashqari holat yo'qmi? Ko'raylikchi. Yo'q, ofsayd, ichkaridan chiqib kelyapti. Hali OKMK tanaffusdan o'yinga qaytib ulgurmadi. Endi ruhiyat ko'proq haddan tashqari jamoa o'ziga ishonib yubordi, g'alabasiga ishonib yubordi va jazolandi. Kiritishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Standartlarga bu yo'lga alohida e'tibor qaratadi OKMK. Qosimovdan balkim to'g'ridan to'g'ri yana darvozaga zarba ko'rarmiz. Ha, aynan shunday. To'p darvozabon chiqib kelmadi. Zo'r aylandi to'p va to'singa tegib, keyin hakam ruxsat berdi.
Zarba yollandı aniq. Darvozabon ikkinchi harakatda to'pni ushlab olmoqda. Javohir Ilyosov. Ancha qiynaldi Ilyosov to'pni ushlab olishga. Qosimov aylantirdi yaqin burchakka aniq edi darvozabon qaytarmoqda. Shukron Yo'ldoshev seyf namoyish etyapti. To'pni markazga yetkazib bermoqda. Abdurazzoqov, G'iyosov, Nodirbek zarba! Topni qaytarayapti. İkinci temp bor. Abduxoliqov yetkazib berdi. Zarba kerak, zarba! Gol! Riyan Islamov Olimpikni hisobda oldinga olib chiqayapti. Iroda namoyish etmoqda Denis Karastechenko va uning jamoasi ikkinchi taymda. Bruno hisobida Okemko oldinda edi. Mana endi hisob 1-2. Zo'r hujum. Davomiy hujum. Riyan Islamov jarima maydonida to'pni qabul qilyapti. Raqibni ortda qoldirmoqda va yaqin burchakka aniq zarba. Mas'uliyatni OKMKda himoyachilar ham, darvozabon ham o'z zimmasiga olsa bo'l. Ko'ryapti, Olimpikda birozdan keyin tushadi. Hozir esa standartga e'tibor qaratamiz. Bosh bilan zarba! Islov! Hisobni tenglashtirmoqda 2-2. Zo'r o'yin. Zo'r so'nggi daqiqalar yonayapti. Har ikkala jamoa faqat hujumga e'tibor qaratmoqda, ayniqsa OKMK. Yuqoridan to'p yetkazildi. İslom To'xtaxo'jayev bosh bilan to'pni darvozaga yo'llamoqda. G'iyosovdan assist. İslom To'xtaxo'jayev tajriba uchun kurashayapti, chempionlik uchun kurashdi. Va ancha hujumkor o'yin namoyish etmoqda uning shogirdlari. Zarba! Darvozabon Shukron Klepach chap oyoqda zarba amalga oshirdi, darvozabon qaytaryapti. Ayniqsa ikkinchi taym uchun alohida rahmat. Hozir bosh bilan zarba, aniq edi. Ilyosov to'pni ushlab oldi va jamoasining hujumini boshlab bermoqda. Ahmadaliyevdan pas. Aziz Xolmurodov chap qanotga. Klipach uzoqdan zarba, Shukron Yo'ldoshev bu safar Olimpikda darvozabon to'pni maydon. Yuqoridan to'p yetkazildi. Darvozabon kech qoldi. Zarba! So'nggi daqiqa. Biz vaziyatni takroran ko'ramiz. Darvozabon yetib kela olmadi. 27-chi raqam Ali Abdurrahmon. Va bo'ldi. Shu pallada bosh hakam Temurbek keyinchalik Olimpik kam qiziqarli o'yin, ajoyib uchrashuv.